Tezkor xabar. Abduqodir Husanov nimaga oynamayotganlari ma'lum bo'ldi. City yozda Stones va Akeni qo'yib yuboradi. Avvalambor Abduqodir akani nikoh to'ylari bilan tabriklayman. Endi mavzuga o'tsak, City Extra jurnali eksperti Freddi Pay yozishicha, City va Lans o'rtasidagi Husanov transferi bo'yicha shartnomada shunday band bor. Agar Husanov City uchun 2024 va 25 mavsumda 10 ta o'yin o'tkazsalar, City qo'shimcha 5 million to'laydi. Yana ham tushunarliroq. Husanovni zaxiraga olingan Dortmundga qarshi uchrashuvlari City tarkibidagi 9-o'yinlari ekan. Va yana bitta City libosida maydonga tushsalar, shaharliklar Lansga 5 million bonus to'lash kerak bo'ladi. City shartnomadagi bu bandni ishga tushishini xohlamadi va Husanov shu sababdan boshqa maydonga tushmaganlar. Ha, 5 million shehli uchun hech nima emas deymiz-u, lekin jamoada baribir tizim bor. Freddi Pay Husanovni kelajaklariga ham to'xtalib o'tgan. Yozishicha, Husanov va braziliyalik sheriklari tarkibda saqlanib qolinadi. Yozda boshqa markaziy himoyachi sotib olinmaydi va aksincha, yosh kattalashib qolgan Stones va Nathan Akeni taqdirlari ko'rib chiqiladi. Demak, Guardiola hali ham Husanovga ishonadi va kelasi mavsumda Abduqodir aka asosiy himoyachilardan biri bo'ladilar. Endi eng qiziq joyi, butun O'zbekistonga qo'shilib, Lans rahbarlari ham Cityning tarkibida chiqishini poylab o'tirishgan ekan. Obba, City! 'Cause you only need the light when it's burning low.